Selamun Aleyküm. Video dersimizin yangi soniga hoş gelibsiz. Bugün biz sizler bilen State dasturunun sozlamaları yani settings kısmı bilen tanışamız. Bunun için Edit menüsüye kiramız ve so'ngida Preferences menüsünü tanlayımız. Bundan ise General Preferences menüsünü tanlayınız. Demek, General Preferences menüsü orkali biz State dasturunun umumi körünüşünü özgertirişimiz mümkün. Körüp durganingizdek, birinci Color kısmında ranglar, yani State dasturunun User Interface'ini ranglarını özgertirişimiz mümkün boladı. Kelin, ranglardan Ocean rangini tanlab ko'ramiz va ko'rib turganingizdek asosiy natijalar chiqadigan qismimiz okean rangiga o'tdi. Agarda boshqa bir rangni tanlaydigan bo'lsak, ya'ni klassik rangini tanlaydigan bo'lsak, natijalar oynasi qora rangga o'tdi. Keling natijalar oynasini o'z holiga qaytaramiz. Standart ranglar to'plamini tanlaymiz. Sozlamalar menyusining pastki qismida Behavior menyusiga ko'zimiz tushadi. Bu yerda, demak, Scrolling sozlamasi ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu yerda 200 soni turibdi. Ya'ni natijalar oynasini chop etilgan natijalarni 200 donagacha yoki 200 kilobaytgacha ko'rib borishimiz mumkin bo'ladi. Keling buni biz maksimal holatiga keltirib qo'yamiz va 200 sonini 2000 soniga o'zgartirgan holatda apply va OK tugmalarini bosamiz. Keyingi menyu bu viewer menyusi. Viewer menyusi orqali biz yangi ochilgan oynalarni ko'rinishini sozlashimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni, agarda oynalarni yonma-yon ochilishini xohlasak, biz demak, mana bu joyda turgan belgini olib tashlaymiz. Agarda biz oynalarni yangi oyna shaklida ochilishini xohlasak, unda biz bu belgini qoldiramiz. Keyingi menyu esa bu Data Editor. Data Editor orqali biz State dasturida ochilgan dataga o'zgartirishlar kiritishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni dataning ranglarini o'zgartirishimiz mumkin. Masalan, agarda o'zgaruvchimiz string variable bo'lganda, u qanday rangda ko'rinish bersin degan sozlamalarni o'zgartirib chiqishimiz mumkin bo'ladi. So'nggi menyu bu internet menyusi. Agarda bog'langan internetimiz firewall orqali bloklangan bo'lsa, biz State dasturiga turli xil sozlamalarni ko'chirish uchun mana bu joyda o'z internet adreslarimizni kiritib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni internet sozlamalarimizni kiritishimiz mumkin. Keyingi sozlama bu grafik sozlamasi hisoblanadi. Grafik sozlamalar ham 3 qismdan iborat. Demak, birinchi sozlamamiz bu Windows sozlamasi. Bu menyuda ham State dasturida yaratilgan grafiklar ranglari va grafiklarda foydalanilgan fontlarni turlarini tanlashimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, bu yerda Arial font tanlangan. Biz bu fontni turli boshqa fontlarga o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Ranglarni ham o'zimizning didimizga moslagan holda tanlashimiz mumkin. Keyingi menyu bu printer menyusi. Printer menyusidan yaratilgan grafiklarni chop etish bo'yicha sozlamalarni o'zgartirishimiz mumkin. So'nggi menyu bu clipboard menyusi.
Clipboard menüsü orqali yaratilgan grafiklarning hajmini o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu yerda ko'rib turganingizdek resolution DPI piksellarni kattaytirganimiz sari yaratilgan grafiklarning ham hajmi va sifati yuqori bo'lib boradi. Keyingi menyumiz bu User Interface menyusi. User Interface sozlamalari orqali biz State dasturining interface tilini, ya'ni ko'rib turganingiz State dasturi ingliz tilida, biz esa buni turli xil boshqa tillarga o'zgartirishimiz mumkin. Ya'ni ispan tili, shved tili yoki boshqa bir tilga o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. State dasturida mukammal o'zgartirishlar qilmoqchi bo'lganlar uchun SET, ya'ni set buyrug'i mavjud. Bu buyruq orqali biz state dasturiga mukammal o'zgartirish kiritishimiz mumkin bo'ladi. Lekin biz bu buyruqdan foydalanishni state dasturi mutaxassislariga tavsiya etamiz xolos. Aziz do'stlar, sizlar bilan TechStudyUz kanali bo'ldi. Kanalimizga obuna bo'lishni, videolarimizga like bosishni va albatta o'z fikrlaringizni kommentlar qismida qoldirishni unutmang.